Hamiga assalomu alaykum. Bugungi video obzorimiz Mirzo-Ulug'bek tumani Oltintepada joylashgan kottejli territoriya. 6 ta kottej yonma-yon joylashgan. Har bitta kottej 3 ta uyundan iborat. Podvol 1-chi va 2-chi qavat, 6 ta xonasi bor va umumiy kvadraturasi 252 kvadrat metr. Har bitta kottejga avtomat darvoza o'rnatilgan, bitta mashina sig'adiganlik, yopiq, to'pli garaji bor. Va kottejda oxirida yana azgina territoriya qolgan, bu joyda bolalar o'ynash uchun maydoncha yaratilgan. Bu territoriyaga kirib kelish uchun, yopiq territoriyaga kirib kelish uchun shlagbaum qilingan va Wi-Fi tizimi o'rnatilib, kamera qo'yilgan. Ya'ni xohlagan paytingizda telefon orqali prilojeniyani skachat qilib, bemalol kottejingizni, uyingizni, agar uy ichiga kamera o'rnatiladigan bo'lsa, uyi ichini ham kameradan kuzatib turishingiz mumkin. Demak, ko'cha tarafda imoratning ichiga kirdik. Chap tarafda yotoqxona joylashgan. Bu eshikdan chap tarafdagi eshikdan kirganda yopiq garaj, ya'ni garaj orqali ham imoratning ichiga kirsa bo'ladi. Birinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasi, bu joyda oshxona joylashgan. Va bu joyda zal. Ya'ni oshxona bilan zal studiyaviy variant. Oshxonada ovqat qilinayotgan paytda zalga hid chiqmasligi uchun shunaqa eshiklar o'rnatilgan. Demak, oshxonaning ko'rinishi kuxinning garniturlari yasatilgan mebel va texnikalar bilan jihozlangan oshxona. Bu joyda duxovka, mikrovolnovka pech va xolodilnik. Gazli plita, vitishka va push mexanizmi o'rnatilgan. Demak, zalda ko'rinishi bu joydan hovliga chiqiladi. Har bitta kottejning yer uchastkasi 2 sotkadan. Shunaqa ko'rinishda orqa hovlisi bor. Palifli o'rnatilgan avtomatik tarzda suv sepib turadi. Demak, ko'cha tarafdan imoratning ichiga kirganimizda o'ng tarafda 3 ga 5 razmerli mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu joyda avtomat darvoza o'rnatilgan yopiq garaj. Demak, sanuzel, oshxona, zal. Bu joyda birinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi. Domofon tizimlari o'rnatib qo'yilgan. Endi uyi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Imoratning ikkinchi qavatida 4 ta yotoqxona bor. Shunaqa tarzda joylashgan va ikkita yuvinish xonasi. Bittasi ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida va bittasi ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirdik. Bu yotoqxonaning razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 5,5 metrni tashkil qiladi. Bu yotoqxonaning ichida alohida yuvinish xonasi joylashgan. Bu xonaning ro'parasida bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu xonaning razmeri uzunasiga 5,5 metr va eniga 3,5 metr.
İkinci kavatta joylashgan umumiy yuvinish xonasi. İkinci kavatdagi üçüncü yotoqxona. Ota-onalarga ajratilgan yotoqxona bilan razmeri bir xil. Shunaqa ko'rinishga ega. Patalloklarning balandligi 3 metr 30 santimetr toza qo'ygan. Va ikkinchi qavatdagi 4-chi yotoqxona, bu xonani ham bolalar uchun ajratilgan, uzunasiga 5,5 metr va eniga 3,5 metrli xona. Pardalarigacha ilib qo'yilgan, faqatgina spalniy kravatlarni o'rnatsa bo'ldi. Qolgan hamma narsasi tayyor, kuxinning garnitur texnikali yasatilgan va o'rnatilgan. Oshxonaligi yangi uylarda bilasizlar, bu narsa ozgina vaqtni oladi. Mana shu kuxinning garniturlarini yasatishga ancha vaqt ketib qoladi. Shu sababdan shu kottejni territoriyani qurgan quruvchilar shu jihatlarni hisobga olib, hammasini qulaylik yaratish maqsadida hammasini tayyor qilib qo'yishgan. Uyga podvol qismiga tushib kelamiz. Ikkita xona joylashgan. Bittasi kotelning uchun ajratilgan va bittasi mana shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan xona. Bu joyda katol va Shafatex firmasiga tegishli bo'lgan bo'ylar. Videoni boshida aytib o'tganimizdek, bu kottej garadokka, kottejning territoriyani orqa tarafida joyi bor. Bolalar o'ynash uchun maydoncha yaratib qo'yilgan. Hozir shu joyini ko'rsatamiz. Kattagina joy yashil maydoncha uchun ajratilgan. Mana shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan bolalar maydonchasi. Yonidan suv oqib o'tadi. Xavfsizlik inobatga olib, mana shunaqa reshotkalar qo'yilgan. Demak, bu joy Mirzo-Ulug'bek tumani Tsialkovskiyda joylashgan 2 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan kottejlar. 6 ta yonma-yon tushgan kottej. Aniqrog'i har bitta kottej kvadraturasi 252 kvadrat, 6 ta xonadan iborat. 3 ta sanuzeli bor. Bu kottejlarning narxini opisaniyaga yozib qo'yamiz. Qiziqadiganlar bo'lsa 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.